pandemiyaga qarshi kurashda sanitariya va gigiyena qoidalariga, karantin talablariga qat'iy amal qilish eng samarali yo'l ekanligi bugun butun dunyoda o'z isbotini topmoqda. Mamlakatimizda ham koronavirus tarqalishi borgan sari kamayib, karantin talablari bosqichma-bosqich yumshatilmoqda. Iqtisodiyotning barqarorligini ta'minlash, aholining daromad topishi uchun imkoniyatlarni oshirish maqsadida ko'plab sanoat korxonalari faoliyati tiklandi. Bunda sanitariya va gigiyena qoidalari eng asosiy mezon etib belgilangan. Davlatimiz rahbari video selektor yig'ilishi avvalida yurtimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish borasida amalga oshirilayotgan ishlar va ushbu jarayonda aholiga yaratilayotgan sharoitlarga alohida to'xtalib o'tdi. Jahonda tobora kuchayib borayotgan koronavirus pandemiyasi haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Bugunga kelib dunyoda mana xabarlaring bor, virusga chalinganlarning umumiy soni qariyb 4 millionga yetdi. Ming afsuski ularning 285 ming nafari olamdan o'tdi. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra O'zbekistonda kasallikka chalinganlar soni 2269 nafarni tashkil etmoqda. Ulardan 1624 nafari yoki 72% sog'aydi. Ayni paytda shifoxonalarda 635 nafar bemor davolanmoqda. Xorijdan qaytgan va bemorlar bilan muloqotda bo'lgan 45 ming fuqaramiz karantinga olingan. Hammalaring xabarlaring bor. Ko'p davlatlarda hali O'zbekiston fuqarolari bor. Biz hozir tizim bilan imkoniyatimizga qarab ularni baribir olib kelishimiz kerak. Olib kelishni boshladigan va reja qilyapmiz. Rossiyadan, Turkiyadan, Dubaydan va boshqa joylardan qayerda shu odamlarimiz ancha qiynalganlari bor. Shularni 11 mingga yaqini ancha qiynalgan. Shularni biz reja qilib, birinchi navbatda ularni olib kelish bo'yicha hamma choralar ko'ryapmiz. Lekin hamma bilish kerak. Kelganlarning ichida ham anchasida kasallik aniqlanyapti. Shularni albatta inobatga olib biz juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qarindoshlariga, o'zlariga ham chora tadbirlar ko'ramiz. Biz juda katta kuch sarflab, ko'p sa'y-harakatlar bilan xalqimizning ko'magi va chuqur tushunishi, sabr-toqati bilan O'zbekistonda bu ofatni jilovlab turibmiz. Shifoxonalarga e'tibor berib, ko'p joylardan dori-darmonlar olib kelib, ko'p joylardan mana Germaniyadan, Koreyadan mutaxassislarni olib kelib, juda katta sa'y-harakatlarimiz natijasida bu ofatni jilovlab turibmiz. Mana men hozir Si Jinping janob oilalari bilan juda ko'p gaplashdim. Hozir Xitoyda qanday vaziyat, hamkorligimiz to'g'risida ko'p gaplashdik va menga Si Jinping janob oilalari aytdilarki, baribir kim qaysi doktor nima tavsiya etgan bo'lsa ham ehtiyotkorlik bilan jilovlab turish kerak dedi. Qattiq karantin choralarini qilib, iqtisodiyotni tiklash bo'yicha kurasha borish kerak. Bu bizdan juda ham ziyraklik va ehtiyotkorlik bilan karantin qoidalarini to'liq amal qilishga majbur etadi. Biz mana shu qizil, yashil, sariq zonalar qilganimiz bejiz emas. Har bir viloyat, rayon hokimlari qabul qilayotgan qarorlaringni o'zlaringning qarindoshlaringa, o'zlaringa qanday ta'sir qilishini inobatga olib qabul qilinglar. Bu o'zimizning fuqarolarimiz bu. Mana shunday chora tadbirlarni hozir Xitoyda ham amal qilyapti. Nimaga desangiz, Xitoy birinchi bo'lib mana shunday jarayonlardan o'tib, juda katta kurash qilib, juda katta choralar qilayotgan davlat. Ular tavsiya berdiki, janob prezident shoshilmasdan ikki tomonni ham qattiq ushlash kerak deyapti. Agar shuni ushlamasak, chora tadbirlarimiz kutgan natijani bermaydi va bugun mana Rossiya prezidenti Vladimir Vladimirovich bilan ham ko'p gaplashdik. O'zbekiston bilan Rossiyani regional hamkorlik bo'yicha bironta davlat bilan qisqa davrda bunday natijalarga erishmagan biz O'zbekiston bilan kelishgan hamma masalalarimizni joy-joyiga qo'yamiz deb aytildi. Qanday og'ir bo'lmasin, hamma birgalikda qabul qilgan dasturlarimizni albatta bajaramiz deb ikkita rahbar ham Vladimir Vladimirovich ham janob Si Jinping ham o'zini kommersiya vaziriga topshiriq beramiz, hamma sharoitlarni bajaramiz dedi. Nima uchun men bu gaplarni aytayapman? Hamma davlat karantin normalariga to'liq amal qilish bilan birga iqtisodiyotni tiklash uchun kurash olib boryapti. Hech kimga hozir oson emas, bironta davlatni o'zini retsepti yo'q. Mana shunday qilsa bunday bo'ladi deb.
Mana shu qizil, yashil, sariq zonalari ham tuman bo'yicha qanday qilamiz? Kasallik bor bo'lgan viloyatda qizil zona e'lon qildik. Shu bilan birgalikda har bir hudud bo'yicha qayerda qizil, qayerda yashil, qayerda sarig'i bo'ladi. Ana shuni ham inobatga olish kerak. Ehtiyot bo'lib, og'ir vazmin bo'lib, hamma rayon, hamma mahalla bo'yicha korxona bay qilasizlar. Shularni inobatga olib, hech kim shoshilishga haqqi yo'q. Yana bir marta o'zimizni farzandimiz, onamiz, otamiz, o'g'limiz qizimizdek xulosa qilishimiz kerak. Biz endi bironta xato qilishga ikki tomonda ham haqqimiz yo'q. To'liq karantinga amal qilib, iqtisodiyotni tiklash uchun kurasha borishimiz kerak. Bu xavf butun dunyoda, ayniqsa atrofimizdagi davlatlarda butunlay bartaraf etilmagan ekan, xotirjamlikka berilishga aslo haqqimiz yo'q. Respublikamizda epidemiologik vaziyat barqarorlashgandan foydalanib virusdan xoli hududlarda iqtisodiyotni yurg'izib yuborish va odamlarni daromad bilan ta'minlash maqsadida karantin talablarini asta-sekin yumshatishni boshladik. Mana menda ma'lumotlar bor, qaysi korxona ishladi, qaysi korxona ishlab boshladi, ertaga qaysi boshlanadi, qaysi tadbirkorlar bor, qaysi qo'shma korxonalar bor. Mana Xitoydan biz mana shu bir oyda ichida 670 nafar tadbirkor odamlarni olib keldik. Turtsiyadan olib kelyapmiz, boshqa yerlardan. Nima uchun? Iqtisodiyot to'xtamasligi uchun. Bunda biz aholining karantindagi turmush sharoitini yaxshilash uchun ularning ko'plab murojaatlarini ham inobatga oldik. O'tgan selektorda berilgan topshiriqlarga muvofiq respublika komissiyasi tomonidan 8-maydan boshlab infeksiya aniqlanmagan yoki bemorlar to'liq sog'aygan Navoiy, Jizzax va Qashqadaryo viloyatlari yashil. Oxirgi 14 kunda virus aniqlanmagan, lekin davolanayotgan bemorlar bo'lgan Surxondaryo, Xorazm viloyatlari va Toshkent shahri sariq. Doimiy ravishda infeksiya aniqlanayotgan boshqa hududlarning barchasi qizil toifa hudud deb e'lon qildik. Ogoh bo'linglar deb aytayapmiz. Shu kunlari boshimizga tushgan katta sinovlar Buxorodagi ham, Sardobadagi ham bizga saboq bo'lish kerak. Qaysidir rayonda, qaysidir shaharda shu pandemiya karantinga ko'zboyamachilik qilsa, xayrlashamiz ular bilan. Kim bo'lishdan qat'i nazar? Jahonda ayniqsa biz yaqin hamkorlik qilayotgan davlatlarda pandemiya tobora kuchayib borayotganini hammamiz ko'rib turibmiz. Bu holat bizga ham katta xavf solishi mumkinligini aslo unutmasligimiz kerak. Shu sababli barchamizdan hushyorligimizni yanadir oshirishni talab etadi. Shuncha qabul qilgan choralarimizni qo'yvormash kerak hali. Joylarda ham, korxonalarda ham hamma dezinfeksiya masalalariga e'tibor qilish kerak. Hali karantin turibdi. Maskani yetish man etiladi. Mumkin emas maskani yetishali. Shu sharoitda ishlashga, yashashga o'rganishimiz kerak. Hamma shuni bilish kerak. Qancha davom etadi, hech kim buni ayta olmayapti hozir. Har birimiz karantin va sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilib, o'zimiz, yaqinlarimiz va xalqimizning sog'lig'ini himoya qilish uchun mas'ul ekanimizni unutmasligimiz zarur va shart. Video selektor yig'ilishida kun tartibidagi Andijon, Navoiy hamda Surxondaryo viloyatlari tuman va shaharlarning iqtisodiy salohiyatini oshirish chora-tadbirlari bilan bog'liq muhim masalalar tanqidiy tahliliy ruhda atroflicha muhokama etildi. Mamlakatimizning har bir hududi o'ziga xos. Bir viloyat ichidagi tumanlarning imkoniyatlari ham bir-biriga o'xshamaydi. Shu bois Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlar iqtisodiyotini rivojlantirish masalalari alohida, manzilli tarzda muhokama qilib borilmoqda. Davlatimiz rahbari joylarga chiqib, aholi bilan gaplashib, belgilanayotgan chora-tadbirlarning dolzarb va amaliy bo'lishiga katta e'tibor qaratmoqda. Shuncha sa'y-harakatlarimiz, qabul qilayotgan qarorlarimiz qishloqdagi oddiy odamlar hayotiga nima o'zgarish olib kiryapti? Daromadi ko'paydimi, ishga joylashdimi, bolasi o'qishga kirdimi, uyli joyli bo'ldimi, to'yib ovqatlanayaptimi, toza suv ichyaptimi degan savollar meni juda qiynaydi. Bu barcha darajadagi rahbarlar xalqimiz oldida javob berish kerak bo'lgan eng asosiy savollardir, dedi prezidentimiz. Yig'ilishda markazdagi rahbarlar qarorlar qabul qilishda hokimlarning umumiy hisobotlari bilan kifoyalanib qolayotgani tanqid qilinib, bundan buyon hududlarga oid har bir masalani aniq, tuman, qishloq, mahalla, soha va korxona kesimida muammoning eng quyidagi ildiziga tushib, uni hal qilish zarurligi ta'kidlandi. Dasturlar ishlab chiqishni har bir qishloqdan boshlab, qaysi qishloqda qaysi yo'nalishni rivojlantirish, bunga qancha mablag' ajratish kerakligini aniq ko'rsatish talabi qo'yildi.
Masalan, Surxondaryoda 55 mingta, Andijonda 41 mingta, Navoiy viloyatida 14 mingta oilani kambag'allikdan chiqarish lozim. Kichik korxonalarni ko'paytirish, hunarmandchilikni qo'llab-quvvatlash, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish orqali aholi farovonligini oshirish zarur. Yig'ilishda mamlakatimiz rahbari tomonidan buning uchun 3ta yo'nalishdagi ishlarga qo'shimcha turtki berish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Birinchi yo'nalish sanoatni rivojlantirish, mavjud xomashyoni chuqur qayta ishlash, har bir tuman, qishloq va mahallani ixtisoslashtirish. Andijon, Navoiy va Surxondaryo viloyatlarida ishlab chiqarishning asosiy qismi bitta tarmoqqa yoki respublika tasarrufidagi korxonalar hissasiga to'g'ri keladi. Jumladan Andijonda sanoat ishlab chiqarishning 69%ni mashinasozlik, Navoiyda esa 72,5%ni kon metallurgiya tashkil etadi. Shuningdek, Andijonda ishlab chiqarishning 78% va Navoiyda 91%ni respublika miqyosidagi korxonalar ta'minlaydi. Surxondaryo sanoatining mamlakatdagi ulushi atigi 1,5%, yalpi hududiy mahsulotdagi ulushi esa atigi 8% bo'lib, respublikada eng past ko'rsatkichlardan biridir. Yig'ilishda ushbu hududlarda sanoat tarmoqlarini diversifikatsiya qilish uchun barcha imkoniyatlar borligi ta'kidlanib, bu boradagi chora-tadbirlar belgilandi. Xususan Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida tashabbuskorlarga 32 ta tikuv trikotaj korxonasi uchun joy ajratish bo'yicha ko'rsatma berildi. Bu korxonalarda 6,5 mingta ish o'rni yaratiladi. Prezidentimiz aniq dalil va hisob-kitoblar asosida Buloqboshi tuman tog' hududidagi konlarni o'zlashtirib, qurilish materiallari ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, Oltinko'l tumani ijtimoiyot mahallasida mebel tayyorlashni sanoat darajasiga olib chiqish mumkinligini qayd etdi. Davlatimiz rahbari Asaka tumanidagi avtomobil zavodi yaqinida unumdorligi past yerlarda kichik sanoat zonasi tashkil etib, butluvchi qismlar ishlab chiqarish hajmini oshirish bo'yicha topshiriq berdi. Navoiy viloyati Nurota tumanidagi Suliq granit koni elektr tarmog'ini rekonstruksiya qilish orqali Istiqlol mahallasidagi 450 nafar aholini ish bilan ta'minlash mumkin. Tomdi tumanida fosforit, shisha, sement, pardozbob qurilish toshlari va ohaktosh zaxiralari mavjud. Uchquduq tumanida qayta geologik o'rganishlar o'tkazilsa, yana ko'p imkoniyatlar ochiladi. Surxondaryo viloyati Shirobod tumanida gilamdo'z hunarmandlar bor. Bandixon tumanida esa gilam uchun zarur xomashyo, qo'y va echki juni ko'p. Mazkur qo'shni tumanlar o'rtasida kooperatsiyani yo'lga qo'yish orqali yiliga 85 tonna jun va terini qayta ishlash mumkin. Oltinsoy tumanida elektr ta'minoti yaxshi emasligi sababli yiliga yetishtirilayotgan 80 ming tonna uzum va 13 ming tonna g'allani qayta ishlash imkoni cheklanmoqda. Shuningdek, u yerda qurilishda talab bo'lgan 10 million tonna pardozbob badava zaxirasi mavjud. Davlatimiz rahbari shu kabi ko'plab imkoniyatlarni ko'rsatib o'tib, mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berdi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi viloyat hokimlari bilan birga Andijon, Navoiy va Surxondaryoda 33 gektar yer va 5,3 ming kvadrat metrli bo'sh binolarda 10 ta yangi kichik sanoat zonasi tashkil etish vazifasini qo'ydi. Ikkinchi yo'nalish joylarda investitsion va turistik salohiyatni oshirish, servis xizmatlarini yaxshilash uchun infratuzilma obyektlari rivojlantirish. Yig'ilishda Andijon, Navoiy va Surxondaryo viloyatlarida bu boradagi holat tumanlar kesimida tahlil qilindi. Misol uchun Xonobod shahrining xizmat ko'rsatish bo'yicha Andijon viloyatidagi ulushi bor yo'g'i 1%ni tashkil etadi. Aslida u yerdagi yer osti madanli suvlarini o'zlashtirish orqali sog'lomlashtirish turizmini yo'lga qo'yish, shifobaxsh suv ishlab chiqarish imkoniyati bor. Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidagi To'dakul suv ombori hamda Navoxor tumanidagi Sarmishsoy hududiga olib boruvchi yo'llarni ta'mirlash va turistik zonalar tashkil etish orqali ularga sayyohlar oqimini bir necha barobar ko'paytirish mumkin. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida birorta bozor yo'q. Bundan tashqari tuman hududidan o'tgan Manguzor, Termiz, Denov avtomobil yo'lida zamonaviy savdo va xizmat ko'rsatish markazlarini tashkil etsa bo'ladi, dedi mamlakatimiz rahbari. Yig'ilishda xizmat ko'rsatishning shu kabi barcha zaxiralarni hisob-kitob qilib, ularni ishga tushirishga tadbirkorlarni jalb etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Prezidentimiz 3-chi yo'nalish sifatida qishloq xo'jaligida mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirish va shu orqali iqtisodiy o'sishni ta'minlash bo'yicha muhim vazifalarni ko'rsatib o'tdi.
Andijon tumani Mirobod mahallasi aholisi qalampir ekib, yiliga 2000 tonnagacha hosil olmoqda. Bundan tashqari boshqa hududlardan yiliga 3-4 ming tonna sotib olib, qayta ishlaydi. Izboskan tumani yuqori Chuvama mahallasidagi 1000 ta xonadonda tog' yong'og'i va yer yong'og' yetishtiriladi. Ushbu omilkor odamlarga qo'shimcha yer ajratish orqali mahsulotlarni qayta ishlash va shurlarni ko'paytirish mumkinligi ko'rsatib o'tildi. Navoiy viloyatida 8 million gektardan ortiq yaylov yerlari bo'lib, chorvachilikni, ayniqsa qo'y va echkichilikni rivojlantirish uchun katta imkoniyat mavjud. Buning uchun quduqlar qazib, yangi chorva xo'jaliklari tashkil etish zarur. Natijada 500 dan ortiq kishi mehnat bilan band bo'ladi. Qayd etilgandek, bu chorvachilik loyihalari namuna sifatida amalga oshirilib, Navoiy tajribasi yaratiladi. Surxondaryo viloyatining tabiiy iqlim sharoiti boshqa hududlardan farq qilib, vohada 2-3 marta hosil olish, issiqsevar o'simliklar yetishtirish imkoniyati mavjud. Misol uchun Sherobod anorlariga talab yuqori, lekin anorzorlar atigi 32 gektarni tumandagi ekin maydonlarining 0.1%ni tashkil qiladi. Hosildorligi past paxta va g'alla maydonlari o'rnida anor plantatsiyalari barpo etilsa, 10 barobar ko'p daromad olish, 30-40 million dollarlik mahsulot eksport qilish mumkin. Muzrabot tumanida 2000, Qumqo'rg'on tumanida 1.2 ming gektar foydalanishdan chiqqan yerlarni o'zlashtirib, band bo'lmagan aholiga bo'lib berish va ertaki mahsulotlar yetishtirishni ko'paytirish kerakligi ta'kidlandi. Buning natijasida qariyb 4 mingga yaqin yangi ish o'rni yaratiladi. Yig'ilishda asosiy va bog' tok qator oralarga ekin ekish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ko'paytirib, narx-navo barqarorligini ta'minlash masalalariga yana bir bor to'xtalib o'tildi. Har bir rahbar o'z ish uslubini o'zgartirib, oddiy odamlarning imkoniyati va ko'nikmalarini inobatga olib, amaliy loyihalar qilsagina tezroq natija bo'ladi. Qishloqda, mahallada o'zgarish bo'lsa, iqtisodiyotda yuksalish bo'ladi, dedi prezidentimiz. Video selektor yig'ilishida Andijon, Navoiy va Surxondaryo viloyatlari hokimlari, tarmoqlar rahbarlari hisobot berishdi.